bir, iki, üç deyip açsam, ikkala almashib qoladi. Yaxshilab qarang, bir, ikki, üç deyip açsam, ikkala trubochka almashib qoladi. 1000 so'mlik pulni sizga ko'rsataman. 1, 2, 3 deb aytsam 1000 so'mlik pul, ikkita 5000 so'mlikka aylanib qoladi. Konfet 2 dona bu qo'limda turibdi. Qo'lim yumaman. Yaxshilab e'tibor bering. Mana bu qo'limni sekin silasam, bitta konfet bu qo'limga o'tib qoladi. Menda oddiy konfetlar. Siz yaxshilab qarang, meni qo'limda bitta sigaret, sigaretni uzaman. Ko'rsataman, sigaret ikkiga bo'lindi va mana shu sigaretni sizni ko'z o'ngingizda yana ulab qo'ysam bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, qadrli obunachilar, Umid Focus TV kanalini kuzatyapsiz. Bugun sizlar uchun fokuslar, juda ham qiziq fokuslarni tayyorlab qo'ydim. Ushbu fokuslarni ko'ramiz va birgalikda o'rganamiz. Birinchi fokusni tomosha qilamiz. Yaxshilab e'tibor bering. Meni qo'limda hech narsa yo'q. Hop. Qo'limda mana tanga paydo bo'lib qoldi. Bu juda ham oson fokus. Fokus siri qanday? Fokus sirini aytaman, videorolikni kuzatishda davom eting. Fokus qanday bajariladi? Fokus sirini diqqat bilan tomosha qiling. Tangani mana bu ikkala barmog'imga mana bunday qilib qo'yib olaman. Fokusni ko'rsatishdan oldin mana shu tayyorgarlikni ko'rib olasiz. Va e'tibor bering, barmog'im mana bunday ko'rsatyapman. Qo'llarimni e'tibor bering. Tangani mana bu bosh barmoq yashirib turibdi. Bu yerda juda ham yengil harakat qilishingiz kerak. Mana bu harakat yordamida tangani qo'lingizga olib olasiz. Bu ikkala qo'lingizda turgan tanga kaftingizga tushib qoladi. Mana yana bir marta ko'rsataman. Mana bu harakatda mana barmoqlaringiz yungan paytingiz mana bu jimjiloq va nomsiz barmog'ingizga tanga tushib qoladi. Buni tez bajarishingiz kerak va mana bunday qilib tangani ochib ko'rsatasiz. Bu fokus siri edi. Meni qo'limda 2 dona trubochka bor. Biri qizil, biri ko'k. Yaxshilab qarang. 1 2 3 deb aytsam, ikkalasi almashib qoladi. Yaxshilab qarang. 1 2 3 deb aytsam, ikkala trubochka almashib qoladi. Yaxshilab qarang. 1 2 3 deb aytsam, yana ikkalasi joy almashib qoladi. 1 2 3. Juda ham qiziq fokus. Bu fokusni siz ham bajara olishingiz mumkin. Fokus sirini aytaman. Videorolikni kuzatishda davom eting. Trubochkalar bilan bu fokusni qanday bajardim? Bu fokus siri juda ham oddiy. Bu yerda e'tibor bering, mana bunday trubochkalarni oldindan yasab olishingiz kerak bo'ladi. Yarmi qizil turibdi, trubochkaning yarmi, teng yarmi ko'k turibdi. Bunisi ham yarmi ko'k, teng yarmi qizil. Buni qizil trubochkani qaychi bilan qirqib, tekis qilib, mana bunday holatga keltirib yopishtirib olish kerak. Bunisini ham o'sha yashil trubochkani qirqib, qaychi yordamida mana bunday holatda yarim qismiga yopishtirib olish kerak. Va trubochkani, dumaloq trubochkani mana bunday qilib buklash kerak. Mana bunday qilib. Mahkam buklaganingizda trubochka dumaloq emas, yalpoq holatga keladi. Buni bunday qilib aylantirib olish oson bo'ladi. Bunisini ham xuddi shunday qilib, mahkam mana bunday qilib ezib, yalpoq holatga keltirib olish kerak. Va trubochkalarni men mana bunday ushlayapman. Urgan paytim 1 2 3 deb urgan paytim ikkala trubochkani ham mana 1 2 3 degan paytimda mana bunday qilib aylantirib olyapman. Va orqaga 1 2 3 deganimda barmoqlarim yetib borib, ya'ni 3 degan paytim mana bunday qilib aylantirib olyapman. Bu tez ko'rinish mana bunday bo'ladi. 1 2 3 1 2 3. Bunisi ham xuddi shunday. Bu yerda tez harakat qilganingizda, qo'lingizni qimirlatganingizda 1 2 3 deganingizda mana bunday qilib aylantirib olasiz. 1 2 3 deysizda yana qaytar. Faqat trubochkalarni mana bunday qilib yalpoq holatga keltirib olsangiz, bu fokusni oson bajarasiz. Fokus siri shu edi. Qo'limda 1000 so'mlik pul turibdi. Yaxshilab e'tibor bering. 1000 so'mlik pulni sizga ko'rsataman. 1 2 3 deb aytsam, 1000 so'mlik pul ikkita 5000 so'mlikka aylanib qoladi. Juda ham qiziq fokus, boyib ketishingiz mumkin bu fokus sirini bilsangiz agar. Fokus sirini aytaman, videorolikni kuzatishda davom eting. Bu fokusni qanday bajaraman? Fokus sirini aytaman, fokus siri juda ham oddiy. Fokusni ko'rsatishdan oldin tayyorgarlik ko'rib olish kerak. Mana bunday qilib, 1000 so'm pulni orqasiga 5000 so'mlik pulni klei yordamida yopishtirib olasiz. Va
mana shu pulni orqasiga 1000 so'm tomonini ko'rsatib, mana bu 5000 ni qo'yib olamiz. Sizga sezdirmasdan, sizga ko'rsatmasdan mana bunday turadi. Bu oldindan ko'rinmasdan turadi. Endi fokusni ko'rsatishga men tayyorman. Mana shu harakatlarni, mana shu tayyorgarlikni ko'rib olyapman. Bu yerda pulni orqasidan sizga tushuntiraman, orqa tomondan. Mana bu pulni tagiga bosh barmog'imni qo'yaman. Mana bunday qilib. Mana bu bükülgen kısmına bosh barmog'imni qo'yaman ve mana bu barmog'im bilan 1 2 3 deganimda tezda pulni yopib, mana bunday qilib olyapman. Bu fokusni ko'rsatish uchun, bu fokusni ko'rsatish uchun biroz mashq qilishingiz kerak bo'ladi. Oynaga qarab faqat sizni ro'parangizdagi odamlarga bu fokusni mana bunday qilib ko'rsatasiz. Fokus siri mana shu edi. Meni qo'limda 2 dona konfet turibdi. Konfetlarni sizga ko'rsataman. Yaxshilab e'tibor bering. Konfet 2 dona bu qo'limda turibdi. Qo'lim yumaman. Yaxshilab e'tibor bering. Mana bu qo'limni sekin silasam, bitta konfet bu qo'limga o'tib qoladi. Menda oddiy konfetlar. Bor yo'q 2 dona konfet. Bu qo'limda 2 ta konfet bor edi. Bittasi bunga o'tib qoldi. Bu fokus juda ham oddiy, bu fokusni siz ham bajara olasiz. Qanday qilib degan savol bor. Fokus sirini aytaman, videorolikni kuzatishda davom eting. Konfetlar bilan bu fokusni qanday bajardim? Fokus siri juda ham oson. Fokus siri bu yerda 3 ta konfet bo'ladi. Bitta konfetni men mana bu qo'limga yashirib olgan bo'laman. Fokusni ko'rsatishdan oldin bitta qo'limda konfet bu qo'limda turadi. Va asosiy sekret bu yerda bitta konfet haqiqiy emas, bu konfetni bor yo'g'i ustki qismi xolos. Men konfetlarni birini lezbiya yordamida tag qismini kesib, mana bunday qilib addeni qilib kesib olganman. Bu ustidan xuddi konfetga o'xshab turadi. Va e'tibor bering, buni ichiga men izolenta yopishtirdim, qattiqroq turishi uchun, bilinib qolmasligi uchun. Yuqorini qaraganda, yondan qaraganda ham konfetlar haqiqiyga o'xshab turadi. Konfetlarni mana bunday joylashtiraman. Nimaga buni ustiga mindirayapman? Qarang. Bu qo'limni yumgan paytimda mana bu konfet mana bir-biriga kiyilib qolyapti. Mana bunday turibdi. Men tezda qo'limni yumganimda konfetlar bir-biriga kiyilib qolyapti. Mana tezda qo'limni yumayapman, konfetlar mana bunday kiyilib qolyapti. Va bu qo'limni silayapman. Bitta harakat bilan xuddi bitta konfet bu qo'limga o'tib qolgandek ko'rinyapti sizga. Bu fokusni ham siz bajara olasiz, faqat ozgina mashq qilasiz. Albatta sizda ham ushbu fokus o'xshaydi. Fokus siri mana shu edi. Sigaret bilan fokus ko'ramiz. Yaxshilab qarang. Meni qo'limda bitta sigaret. Sigaretni uzaman, ko'rsataman. Sigaret ikkiga bo'lindi va mana shu sigaretni sizning ko'z o'ngingizda yana ulab qo'ysam bo'ladi. Juda ham qiziq fokus. Bu fokusni siz ham bajara olasiz. Fokus siri qanday? Fokus sırrını aytaman, fakat kelasi safargi video roligida mana shu fokus sırrını ko'rishingiz mumkin. Kanalimizdan yiroqlashmang, bundan zo'rlari hali oldinda.